2 marta bunday qilib aylantirib qo'yasiz. Eng asosiysi ayollar ham qilsa bo'laveradi. 50 dollar, 100 dollar uchun kuniga daromad topsangiz bo'ladi. 100 litrdan boshlab 500 litrgacha qilib berishadi. Narxi komplektiga keladigan bo'lsa 730 dollar bo'ladi. Yo'q, menga ruchnoy qilmayman, zerikaman deydigan bo'lsangiz, do'stlar 2 tonnaga javob berishyoqda avtomatli bo'ladi. Bunday qilib turib knopkalarni burab qo'yadigan bo'lsa, hamma yo'qni o'zi qiladigan bo'ladi. 3 ta filtrli bo'ladi. Buni narxi keladigan bo'lsa 1300 dollar bo'ladi. Yo'q, menga kichikroq deydigan bo'lsa, buni 900 dollar bo'ladi. Bez filtrsiz holatda bu 1 tonnaga chiqib beradi. Narxi 900 dollar bo'ladi. Endi gaz kuchliroq, yaxshirog'i, bu ham avtomatlashtirilgan holatda bo'ladi. Narxi keladigan bo'lsa 1000 dollar. Topli izolyatsiya qilingan holati, ya'ni sovuqda anchagina ushlab turadigan holatda bo'ladi. Bu nimada ekanlar-chi? Bu kuniga 50 dollardan boshlab 100 dollargacha daromad topadigan, ya'ni sezon keldi do'stlar. Narxlar keladigan bo'lsa, telishkalik 900 dollardan boshlab 1500 dollargacha, ya'ni gazli suv bo'ladi. Komplektning ichida hamma yo'q qo'shib xohlasan ruchnoy holatda, xohlasan avtomat holatda bo'ladi. O'zbekiston tomonidan dastlabkiroq faqat kelishilgan holatda soqqan bosh kanalni oldim sana chiroyli narxlarda kelishgan holatda pastki nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Siroplari bonus tariqasida. Siroplar bonus tariqasida.